Ha. Kompot, o'tgangi videoingda meni yutgan eding. Lekin bu safar aniq meni yutolmaysan, chunki mening yangigina o'zimning qishloqlarim bor. Hozir men Mario portal ochaman va qishloq o'zimning juda ham zo'r qishloqlarim sizlarni yo'q qiladi. Ha. Juda ham zo'rman-da. Barchaga salom, sizlar men Kompot. Bizning yangigina videomizga xush kelibsizlar. Короче, bola, hozirgina turdik, soat 8 bo'lyapti menimcha. Hozir qaraylikchi, soat 8 ekan. Xo'sh, biz hozir ishlarimizni qilishimiz kerak. Mana bularni olamiz, kerakli narsalarni olib ketdik. Endi bemalol ketib, juda ham erta turdim shekilli. Lekin nima bu, qanaqa tushunmadim, bu nima? Qishloqim, mana bu nima bilmayman. Men ham qayerdan bilay, ertaman tursam qarasam shu yerda turibdi, o'zim ham hayronman. Judayam g'alati, qayerdan keldi bu? Qanaqadir, menimcha bu portal, ha, endga olib boradigan portal adashmasam. Lekin faqat yoqilmagan ekan. Kim qurib ketgan bo'lishi mumkin yoki merch qurganmikan yoki nimaga qurgan? Tushunmayapman hech narsaga. What the fuck, nima bu o'zi? Tushunarsiz bola, komment yozib ketinglar albatta nimaligi. Xo'p, bo'pti, unda esa mana bularni tozalaymiz. U tozalash ham shart emas ekan, qaranglar. Juda ham tekis, hech qanday xatolar yo'q, quringlar. Yo'q, bugun omad bor, ha. Buni tozalash shart emas. Balki narigilarni ham tozalash shart emasdir, ha. Qarang, qaraylikchi. Yo'q, bu yerlarni tozalash shart ekan. Ha, mayli, tozalaymiz. Hozir tozalab qo'yamiz. Hop, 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 hop. Bo'ldi, endi esa xo'p, mana bularni olamiz. Yo, qaranglar, qanaqa juda ham yaxshi fermer mana. Nima bu? Hozir yordam beraman, qishloqlar to'xtab turinglar. Yordam beraman, yo'qol. Oy, urushyapti, qoch, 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 qoch. Oy, yo'q, bular buncha kuchli, tezroq, tezroq qochish kerak. Bular buncha ko'p, qaranglar. Yo'q, bular вообще yo'q, kuchli. Yo'q, вообще yo'q. Qayerdan keldi bular? Zo'r qochib qutuldim, ha. Yo'q, qayerdan kelgan bo'lishi mumkin? Aynidan qaraylikchi. Yo'q, qaranglar, yuzini qaranglar. Qo'rqinchli, juda ham qo'rqinchli. Demak, o'sha portaldan chiqishgan bular hammasi. Yo'q. Ha, mayli, bo'ladi. Oy, qoni, endi qanday yo'q qilsam bo'ladi? Qanday yo'q qilsam bo'ladi? O'ylash kerak, o'ylash kerak, o'ylash kerak, o'ylash kerak, o'ylash kerak. Xo'sh, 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 xo'sh. Bo'ldi. Bitta zo'r ideya bor hozir. Hozir qani, yo'q, qaranglar, yuzlari juda ham g'alati ekan. Ha, mayli, давай unda esa bu ob-havo ham yaxshi, lekin hech qanaqa yomg'ir ham yoqqan yo'q, hech narsa bo'lgani yo'q. Nimaga bular kelgan? Yana ko'p kunduzi qorong'u ham emas, mayli. Hozir bularga ko'rsatib qo'yaman, hozir qani kirganman, mana kirgan, hozir buzib, hozir ko'rsatib qo'yaman bular yaramaslarga. Xo'sh, mana mening o'zimning qurollarim. Bularda aniq o'lib ketishadi yaramaslar. Ha, bularni hammasini yo'q qilaman, hali qarab tursin. Hammasini yo'q qilaman va qishlog'imiz yana tinch bo'ladi, hammasini o'ldirsam. Albatta, xo'sh, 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 xo'sh. Hozir buni joyiga qo'yamiz, buni esa aslahani kiyib olamiz. Hammasini avtomat bilan qilib qo'yamiz, olishga osonroq bo'lishi uchun. Xo'sh, endi esa mana bu turibdi, hammasi joyida. Endi esa bemalol ketsak bo'ladi. Let's go bo'ladi, давай, давай. Sekingina chiqqanmiz. Xo'sh, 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 xo'sh. Kellaring, hammang kellaring. Op, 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 ma, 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 hammang yo'llaring. Juda ham jon olishdi o'zi ham. Oltin olmadan yeb olmasam bo'lmaydi. O'zim o'lib ketaman. Bo'ldi, endi esa otib uraman. Yaramaslar, bel kellaring, hammangni o'ldiraman. Ay, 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 bular o'qlanyapti, tezroq o'ldirish kerak. Granata, ma, granata. Ma, granata. Ma, granata, yaramaslar. Ma, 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 ma. Ma, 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 o'ldi. Ma. Bo'ldi, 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 sekingina. Endi esa bo'ldi, juda ham kuchli ekan bular. Oppa, hop, ma. Oppa, oppa, op, op. Juda ham yaxshi, juda ham tez o'ltirar ekan. Op, ma, hammangga ma. Op, uy, o'q tugadi, o'q tugadi. Давай, ot, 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 ot. Qoch, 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 ot, ot, olmay ishi tezroq bo'l. Sal qoldi o'lib ketishimga. Ma, hammang o'llaring, hammang, hammang. Tezroq o'ldirib tashlash kerak. Voy, bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi. Oy, oy, o'q tugadi aniq endi. Hop, hop, o'ldi, o'ldi, bo'ldi. Endi sal qoldi o'zi ham bola, qaranglar. Yo-ma-yo. Sal qoldi. Endi ana u yerda juda ham ko'p ekan. Bularni aniq avtomatda o'ltira olmashim mumkin. Nima qilaman, nima qilsam bo'ladi? Xo'sh, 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 o'ylash kerak, o'ylash kerak. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Oppa, juda ham zo'r ideya bor. Mana bu pushkani portlatamiz. Juda ham zo'r ideya. Hozir sekingina, sekingina, sekingina. Sekin qaramay turgan uni tepasiga chiqib olishimiz kerak. Op, op, op. Sekingina, sekingina chiqib olamiz. Op, op, op. Mana yerda ham bor ekan. Op, o'ldi. Bu sekin yopamiz, bo'ldi. Quvladik. Ay, ay. Ma, hammang o'llaring. Bo'ldi, eshikni yopamiz, quvlaymiz. Quvlaymiz, quvlaymiz. Bo'ldi. Bo'ldi. Вообще. Gapirishga ham qiynalyapman, cho'ta nimagadir. Yo-moyo. Endi esa sekingina portlatamiz. Давай, let's go. Oppa, yo, ha, yaramaslarmi? Uy. Portal buzilmadi. Yo-moyo, portalga qarab o'ta olmay qoldim. Balki avtomatda otsa bo'lar. Yo'q, avtomatda ham buzilmayapti. Yo-moyo. Demak, kirkada sindirishim kerak. Mayli. Sekingina tushib kirkada sindirishga majburmiz. Bo'ldi. Bir narsa qilib bo'lib o'tib, sekingina o'tib, mana aynakni sindiramiz. Mana buni ham sindiramiz. Sekingina aylanishimiz kerak. Ana ularni ko'rmasak bo'ldi. Mana bularni o'ltirish kerak. Op, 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 ma. Op, op. Ana, ma. Bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Endi esa, bo'ldi, endi sekingina qochamiz. Sekingina kira olamiz. Hop, bo'ldi. Просто juda ham yugurib yurgan, charchab qoldim. Короче, hozir biz o'zimizga алмазный kirka yasashimiz kerak. Bizda daraxt yo'q. Sekingina chiqib, sekingina mana bu blokni sindirib olamiz, mana bu taxtani. Daraxtni. Ya'ni adashib ketdim, uzr so'rayman. Endi esa sekingina eshikni yopamiz va endi craftdan xo'sh, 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 давай tezroq kirka, mana buni olib turamiz. Yo-ma-yo, boshim aylanib ketdi. Oppa, op, va op. Op, bo'ldi, tayyor. Tayyor, tayyor, tayyor. Endi esa mana bularni o'qini to'ldirib olamiz. Tezroq o'qini ketkazsangchi. Yo-ma-yo. Bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi. Uzr so'rayman. Sal g'alati ko'ringanim uchun. Endi esa sekingina aylanib o'tishimiz kerak. Sekingina, sekingina. Oltin olmay olamiz. Ehtimol qarshi yana o'lib ketishimiz mumkin. Op, op, op. Ay, yo-ma-yo, ko'rib qolishdi. Hop, bo'ldi. Boshqalar ko'rmayapti menimcha, sekingina. Buzishimiz kerak. Давай, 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 tezlash, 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 iltimos. Iltimos, sezib qolishi mumkin. Tezlash, iltimos. Orqaga qarab turishgan, iltimos. Oppa. Voy, yo-ma-yo, hamma yo'l. Ma, bomba, bomba, bomba. Oppa. Bo'ldi. Bo'ldi. Ure. Portalni ham buzdik. Yo-ma-yo, juda ham qiyin bo'ldi. Endi esa mana bularni ham o'ltiramiz. Hop, hamma. Oppa, o'llaring. Yo-ma-yo, yo-ma-yo, o'qlanib qoldi. Op, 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 ma, op, op, ah, o'ldi. O'ldi, o'ldi. Bekka, bekka, yaramas. Yaramas, bekka, o'zim o'ltiraman senlarni. Yo-ma, jonim oz qoldi, jonim oz qoldi, jonim oz qoldi. Op, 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 ma, avtomatdan o'ltirib tashlayman. Bo'ldi. Menimcha bo'ldi. Qani yaxshilab qarab ko'raylikchi. Menimcha bo'ldi. Ha, bo'ldi. Qishloqlar, chiqaraveringlar bemalol. Hech kim qolmadi. Bo'ldi, chiqaveringlar, qayerdasizlar? Bo'ldi. Qolishmadi уже. Ket. Kompot, nimalar bo'ldi? Anolar kim bo'ldi? Hammasini o'ltirdingmi ishqilib? Qishloqlar qo'rqishinglar shart emas. Hammasini epladim, hammasini yo'q qildim. Ha, bo'ldi. Hammasi tinch va sizlar xavotir olmanglar. Kompot, bular qayerdan keldi? Qanaqadir maxluqlarmi? O'zim ham bilmayman, kun ham yorug', lekin qayerdan keldi ekan bilmayman o'zim ham. Qayerdan? Balkim Kompot, balkim ular sen qilgandirsan. Jinnimisizlar, men qilganim yo'q. Agar sen qilmagan bo'lsang, kim qilgan bo'lishi mumkin? Men qayerdan bilay kim qilganini? Lekin juda ham qiziq. Kim qilgan bo'lishi mumkin bunaqa narsani? Juda ham qiziq. Xo'sh, o'ylanish kerak. Yo'q, to'xtatinglar, bola. Короче, hozir men o'ylanishim shart emas. Просто sizlar video kommentiga yozinglar, kim qilgan bo'lishi mumkin bu ishni. Xo'sh, menimcha qanaqadir kim qilgan bo'lishi mumkin? Bilmadim, lekin sizlar yozinglar kommentariyaga, albatta kutib qolaman. Har bir kommentni o'qiyman va javob berishga harakat qilaman. Bo'pti, sizlar bilan men Kompot bo'ldim. Keyingi videomni ko'rishguncha hammaga xayr, bola. Tezroq 1000 ta bo'lishimizga yordam berishinglar uchun like va obuna bo'lib qo'yinglar.